Mana hozirgi bugungi intervyudan kelib chiqqan holda balkim qaysidir biznes yo'nalishdadir, balkim qanaqadir bir ma'naviy yo'nalishda nima rezyume qilgan bo'lardingizki, nima foydali bo'lgan maslahat berishingiz mumkin? Xo'p. Qisqa qilib aytadigan bo'lsam, bitta narsa bilan ham katta narsaga erishsa bo'ladi. Bitta xususiyat bilan. Hamma bilan bir xil bo'lish shart emas. Bitta xislat bilan haligi aytiladiku, jannatga ham Alloh taolo odam bandani qaysidir bitta yoqqan, xush ko'rgan amali bilan ham jannatga kirib ketishi mumkin. Bitta amali bilan. Umr davomida mingta yoki millionta ehson qilgan bo'lishimiz mumkin. Lekin mumkin. Bittasi ham qabul bo'lmasligi mumkin. Lekin bittasi ham kirib ketishi mumkin. Xuddi shunaqa muvaffaqiyat hayotda ham bitta xislat ham kifoya ekan, mahkam o'shasi. Ikkinchisi qiyin ko'ringan narsalar ham aslida juda ham oson. Juda ham oson ko'ringan narsalar aslida juda ham chuqur. Unga yengil qarash kerak. Unga juda kuyinib anaqa emas. Bu sekin-sekin kelar. Ya'ni uchinchisi sekin-sekin kelar ekan o'zi bor-ku. Bu bura to'lasalar bitirib kelmaydi. Mana shu anu gap chiroylidi. Shayx Topto Qaymurovni gaplarida dardu mashaqqat insonlarni payg'ambarlar bilan yo'ldosh qilur degan zo'r gap bor-ku. Dardu mashaqqatga uchlagan odam hisoblasinki baxtli odam. Ya'ni insonlarni payg'ambarlar bilan yo'ldosh qilyapti. Bu insonlarni ko'tarishga olib kelyapti. Ya'ni mana shu o'zim ham oxirgi payt qiyinchiliklar bo'lmasa qaytadan xavotirga tushib boshlayman deb. Men aytmoqchimanki, ko'proq haligi anu vaqtda tezroq erishish uchun aktivlashish kerak. Aktivlashish kerak. Yana o'sha kinoda o'sha Topto Qaymurov zo'r gap gapirdi. Kino lekin zo'r gaplar gapirganda. Buni anaqa deydi? Buni Shayx Ibn al-Arabiy al-Andalusiy gapirganlarki, muvaffaqiyat g'ayrat bilan do'stdir deydi. Serg'ayrat insonlarni muvaffaqiyatga erishish ehtimoli ko'proq ekan. Ya'ni aktivnost deydi-yu. Aktiv bo'lishimiz kerak. Albatta hammasi o'xshamaydi ishlarimiz. 10 tadan bitta, ikkitasi o'xshar balki. Lekin aynan shu anu kritcha ham bor-ku, sut ichiga tushib qolgan ikkita qurbaqa bittasi cho'kdim o'ldim deydi. Xum ichida ikkinchisi tipirchilik yurgandan keyin sutni qaymoqqa aylantirib, qaymoq qattiq bo'lgandan keyin ustiga chiqib sakrab chiqib ketadi-yu. Aktivnost katta narsa ekan. Yana rezyume qilib aytadigan bo'lsa, bilgan gapirmas ekan. Gapirgan bilmas ekan o'shaning uchun bizadan bugun eshitgan hamma gaplaringizdan o'zingizlarning haqiqatingizni shakllantirasizlar. Xudo xolisa o'zingizlarning yo'lingizlar bilan muvaffaqiyatga erishasizlar. Va bir kun biz bu tomoshabinlarni eshitib, biz ulardan o'rganamiz. Albatta. Shunga qiziq, hayot qiziq. Murodxon aka, rahmat. Sizni juda hurmat qilaman, juda chuqur odam deb bilaman, yaxshi ko'raman. Naborot. Azgina bilamiz. Deb o'ylaysiz, chetdan ko'proq ko'rinsa kerak. O'ylaymanki, bugungi ko'rsatuvimizda bitta bo'lsa ham qanaqadir xulosa chiqadi, bitta bo'lsa ham insight olgan bo'lsanglar, biz xursand bo'lamiz faqat.